çağlaş körüşü akakat ketgandiga bu iblos bu deydi. Günah bo'lib ketdi hozir. Tilla muhabbat, qalta adovat. Bir-birini ko'rolmaydi. Kim o'zarga? Nimada? Uy qurishda, mashinada, kiyimda kim o'zar bo'lib ketib qolding? Alloh Qur'onda musobaqani nimaga buyurdi? Fasta biqul xoyrot dedi. Yaxshilikda musobaqa o'ynanglar dedi. Shu matchda qurilish bo'lyapti. Men beraman 200 tonna sementini. Men beraman 50 tonna armaturani. Shuni talashaylik biz. Bugun mashinani nomerida, tonirovkasida, uy qurishda, usti boshda musobaqa o'ynamaylik biz. Nima bu? Bugun xuddi shuna bo'lib ketib qolyapti. To'y qilishda musobaqa bo'lyapti. Hamsa palonchixon, ey bu dunyoviy narsa bilan agar insonni obro'si va oxirati obod bo'lganda eng kuchli odam Firavun bo'lardi. Firavunda o'tiradigan taxta, bunaqa taxti bo'lgan. Palon tonni tillo bo'lgan. Firavunda bor boylik vodiy